Assalomu alaykum, Sirojiddin bozorini kuzatuvchilarga. Bugungi Jigulimiz nima deydi? 028 BB. Цвет lar, chiroqlarga e'tibor qiling. Mashinamiz o'ta аккуратный holatda minilgan. Mashinamiz kuzovini tekshirjotini hisobga olmasak, ideal holatda bo'lib turibdi mashina. 83-yil, любой документ chiqadi. Motor muz, коробка, motor holati zo'r. Malibu rul, bar, magnitofon, kolonkalar, hammasi zo'r. Nol сиденье. Gazlari temir gaz. Bu mashinamiz narxi qimmat ham emas. Наворот qilingan, yaxshi, нормальный. Глушитель lar спортивный. Спортивный глушитель lar qilingan, ko'rib turibsiz. Mashinamiz bitta ekstrajotda ishi bor. Lekin mashinamiz ideal bo'lib turibdi. Mashina narxi o'ta qulay, qulay. 710 dollarga bo'lsa, shu mashinamizni yuboramiz mana. 710 dollarga. Buni farlarga e'tibor bering. Barcha xilidan mana qarang deganda. Gazini bosamiz, 710 dollar bo'lsa, shu mashinamiz kimga qiziq bo'lsa, beraveramiz.